Bularni ertaga ota-onasiga ustoz nima qildi sizga ishonib ketdi, bittadan rahbar bo'lgan, bittadan unga bo'ysungan. Ularga aytmoqchi bo'lgan nimangiz? Vaqtimni zoyi ketganini hozir anglab ketyapman. Bugun sizlar bilan umuman kutilmagan tashrif loyihasidamiz. Adhamjon Muhriddin domla darslariga birgalikda tashrif buyuramiz. Ustoz, assalomu alaykum. O'quvchilar yaxshimisizlar? Kayfiyatlaringiz, sog'lig'ingiz yaxshimi? Doskadan ham bilinib turibdi, aziz obunachilar, bizda matematika darsimizni olib borishyapti. Adhamjon Muhriddin domla. Ustoz, necha yillik ish tajribasiga egasiz? 2016 bo'lsa 10 yillik. 10 yillik ish tajribasiga egalar. Hozirda ustozlarning darajalarini bilasizlarmi? Qanaqa daraja? +100%lik matematikadan darajalari bor. Hop, ustoz, ish faoliyatingiz davomida juda ham ko'plab shogirdlarni yetishtirib chiqqansiz va mana imtihon qo'yilgan. Juda ko'p o'quvchilaringiz A+ darajaga erishgan. Hattoki ustozlar ham mana matematika o'zi asli qiyinroq fan bo'lgani hisobiga, qiyinroq emas, qiyin fan bo'lgani uchun A+ darajasini olish ustozlar uchun ham qiyin, lekin sizni juda ham ko'plab shogirdlaringiz ham bunaqa natijani qo'lga kiritishyapti. Shuni siri nimada? Avvalambor xush kelibsizlar. To'g'risi birdaniga kelib ozgina nima deydi 10 yillik tajriba bo'lsa ham odamni hayajonlantirib qo'ydilaring. Bu loyihani kuzatib borayotgandim, qolgan ustozlar bilan, boshqa ustozlar bilan olganlarini ko'rdim, juda ham qiziqish bo'ldi. Bir kun emas, bir kun bular meni ham yonimga kelishadi, kutib yurardim to'g'risi. Endi A+ natija to'g'ri. Shogirdlarimiz ham olishyapti, o'zimiz ham oldik. Birinchi o'rinda Alloh shu kunlarga yetkazganiga shukr. Bu bizning qattiq mehnatimiz yoki faqat men kuchli bo'lganim uchun deyishim xato. Chunki bilasizlar, Rashk modelida ma'lum bir bosqichlarda bonuslar ham beriladi. Ya'ni o'zini raqiblari ishlolmagan misolni ishlab qo'ygan o'quvchilarga, talabgorlarga qo'shimcha ballar qo'shib beradi. O'sha A+ natija olgan o'quvchilarimizning ichida ham hattoki 3 ta misolni ishlolmadim chiqqanlari bo'lgan. Lekin baxtga qarshi deymizmi, baxtigami natijalar chiqqani to'g'risi qiyin misolni ishlab qo'yganning hisobiga A+ bo'lib ketgan o'quvchilarimiz ham ko'p. 10-sinflarning orasida olgan, 9-sinflarda olgan. Ular ham xudo xolasa fevral oyida kirishadi. Ularni ham hammalaridan A+ natija kutib qolamiz. Endi buni siri yo'q aslida. Bilasizlar, ilm o'rganayotgan inson mehnat qilishi kerak, mashaqqat chekishi kerak. Keyin o'sha ustozini aytganini qilish kerak. Ya'ni bir kishi nima deydi, safarga chiqsang ham 2 kishi bo'lsalaring, bittadan rahbar bo'lgan, bittadan unga bo'ysungin deydi-ku. Shu narsaga meni shogirdlarim to'g'risi 100% amal qilishadi. Men bir achchig'im chiqib, bir qiyin topshiriqlar berishim mumkin yoki o'shalarni kelajagini o'ylab ma'lum bir insonga mashaqqat tug'diradigan vazifalarni berishim mumkin. Shularni so'zsiz bajargan o'quvchilarimiz A+, B+, A darajalariga, undan yuqori darajalarga erishgan deb o'ylayman. Shu so'zsiz shu ustozning aytganini qilgan, mehnat qilgan o'quvchilar. Keyin plus nima desa bo'ladi? Iloji boricha shu luqmasini halol qilgan o'quvchilar yaxshi natijalarga erishib keldi. Sizga bir blitz savolimiz bor. Ustoz, sizni juda ham ko'pchilik taniydi Rishtonda. Minglab shogirdlaringiz masalan sizni o'ziga xos xarakterlaringizni o'zlashtirib bo'lganda, masalan meni taniganlar tabiatan xushchaqchaq, quvnoq, qanaqadir bir shirin so'z sifatida bilsa, sizga qanaqadir bir qattiqqo'lligingiz bilan, o'ziga nima deydi, talabchanligingiz bilan o'zingiz aytib o'tgandaqa qanaqadir bir dong chiqargansiz desa ham bo'laveradi. Sizni ko'rsa o'quvchilar qanaqadir bir o'zini tartibga solib, o'quvchilarga qattiqqo'l bo'lasiz asosan. O'zim bilishim bo'yicha. Lekin shunda ham hammalari birdek sizni yaxshi ko'rishadi. Shunchalik qattiqqo'llik qilsangiz ham yaxshi ko'rishadi. Buni nima siri bor? To'g'risi buni hozir sirini o'quvchilarning oldida aytib qo'ysam, keyin ma'lum bir kamchiliklar yoki xatoliklar bo'lib qolishi mumkin. Bilmadim buni, lekin bir asosiy bir siri ham yo'q. Endi hozir gapirsa xuddi bir maqtanish bo'lib qolishi mumkin. Mayli. Odam o'zida bor narsa bilan maqtanishi ham kerak, o'quvchilar nima deydilar? To'g'risi, hayotda o'zimiz ham, boshqalar ham, shu O'zbekiston Respublikasidagi barcha aholi ham nima desa bo'ladi? Ularni agar aldamasangiz, o'sha bor narsangizni, bor mehringizni beradigan bo'lsangiz, qo'lingizdan kelgan yaxshilikni qiladigan bo'lsa, u qanday inson bo'lishidan qat'iy nazar sizni hurmat qiladi deb o'ylayman. Va men o'zim ham xuddi shunaqa insonlarni hurmat qilaman. Men to'g'risi hozir siz aytgan holatda
xursand bo'ldim. Agar haqiqatdan ham shunaqa bo'lsa, demak ma'lum bir darajada ustoz bo'lib amalga oshiraman degan o'sha studentlikdagi orzularimdan demak birini amalga oshirgan ekanman. Agar sizga shu narsa shunday tuyulgan bo'lsa, o'sha men ham fan jihatidan oladigan bo'lsak, sizda ona tili adabiyotda xushchaqchaqlik, quvnoqlik bo'lishi kerak. Biz endi matematika fani bo'lgandan keyin aniq fan o'shani hisobiga ozgina jiddiylik holatlari o'zi singadi va shogirdlarimizda ham shu narsa bor. Endi qattiqqo'l bo'lsak ham hurmat qilishlarini sababi o'sha bular ham matematik bo'lganidan o'sha qattiqqo'lligini o'zi matematiklarning qon-qonida borligini his qilgandan deb bilaman. Shu tizimga demak Tizim o'zi shunaqa moslashgan. Bundan tashqari keyingi savolimiz ustoz, sizda oilaviy qadriyatlar juda ham baland, biz bilamiz. Bir narsaga doim nima qilaman, mana o'quvchilar ota-onalari qiziqishadi, qanaqa o'qiyapsan, nima qilyapsan deb. Sizda ham shu narsani ko'rganman ko'p, otangiz yoki onangiz o'quvchilar qanaqa natija qilishyapti yoki bo'lmasam bu yil qanaqa natijalarga erishdinglar deb doim so'rab turishadi, oilaviy qadriyatlar masalasi. Mana shuni o'quvchilar bilan birgalikda olib borasiz-da, birgalikda singdirasiz. Shu ota-onalar bilan ham doimiy aloqa qilib turasiz. Shu ish faoliyatingiz davomida qanaqa yutuqlarga sabab bo'lgan mana shu narsa? Nimalarga olib kelingan? Mana misol uchun doim o'quvchi pastroq natija olsa, ota-onasi bilan darrov bog'lanasiz. Yoki bo'lmasa mana shu masala albatta muhokama qilinadi, chetda qolmaydi, nazardan qolmaydi. Bu narsa nimagadir foyda bergan, qanaqa ijobiy natijalar ko'rgansiz mana shu narsadan? Albatta 5 qo'l baravar emas. Har xil holatlar bo'ladi. Keyin hammaga masalan o'zlashtirish, ilm ma'lum bir miqdorda ajratib berilgan bo'ladi. O'shaning hisobiga qaysidir o'quvchi o'zi tabiiy o'rganib ketaveradi fanni. Qaysidir o'quvchi mehnat qilib, mashaqqat qilib o'sha narsaga erishadi va mehnat qilish, mashaqqat qilish jarayonida albatta tushkunlikka tushadigan holatlari yoki yoshligini hisobiga beparvolik qiladigan holatlar bo'ladi. Shunda birinchi chora albatta ustozning o'zi ma'lum bir choralar, etaplardan o'tadi. Ana o'shandan ham keyin agar foyda bermasa, albatta ota-onasi bilan bog'lanamiz. Ota-ona bilan bog'lanishdan maqsad uni farzandini kamsitish emas yoki uni farzandini unga shu tomondan bir zarba berish emas. Bu albatta o'sha farzandning kelajagini o'ylab qilinadigan ish va aksariyat 80% holatda bu foyda bergan. 20% holatda foyda bermagani biz shu maqsadda telefon qilib shunaqa holat yaxshi o'qimayapti yoki o'qitolmayapsiz degan holatda pulini olgandan keyin sen o'qituvchi seni vazifangda aytib turib bizni fikrimizni tushunmasdan ma'lum bir holatlarda ham to'g'risi ota-onalarni ranjitib qolgan holatlar bo'lgan. Lekin o'sha narsa bizga filtrlab beradi. Shu bahonada haligi o'quvchi 80% holatda yaxshi ijobiy holatga o'zgarib ketgan, 20% ma'lum bir holatlar tushunmovchiliklar bo'lgan holatlar to'xtatganda va o'ziga mos nima desa bo'ladi, hammaning rizqi har qayerda-ku, o'shani hisobiga o'ziga mos bir yo'nalishga yo'naltirilgan holatlarni ko'rgan. To'g'risi faqat foyda bergan. Bu ota-ona bilan uzviy bog'liqlik holatda ishlash albatta bo'lishi kerak, bu demak. faqat foyda beradi. Albatta ota-ona farzandini nima qilyapti, nima qo'yapti, qayerda yuribdi, kimlar bilan yuribdi, nima ilm olyapti, bundan uzviy holatda xabardor bo'lib turishi kerak. Albatta agar uzilish bo'ladigan bo'lsa, bu menimcha zararga ishlab qoladi. Chunki hamma ham o'zini xohishi bilan, hamma ham o'zini intilishi bilan hamma farzand ham o'zini idora qila olmaydi. Ayniqsa hozirgi rivojlanib borayotgan zamonda bu narsa to'g'risi o'quvchilarga ham jiddiy mashaqqatlarni tug'diradi. O'shani hisobiga oldini olib o'quvchilarimizni ehtiyot qilganimiz, ota-onalar bilan bog'lanib turganimiz menimcha faqat foyda keltiradi. Rahmat ustoz. Keyingi savolim o'zimni juda ham doim qiziqtiradi mana shu savol. Sizlarni ham qiziqtirsa kerak. O'zi endi jicha cho'zilib ketdi. Endi suhbatni so'rashgan, siz bilan juda ko'p savollar qoldirishgan sizga. Ustoz, mana darsimiz deyapsiz. Menimcha bu dars 2 soat oldin boshlangan bo'lishi kerak. Taxminan yoki 3 soat oldin boshlangan mana shu dars. O'quvchilar soat 15:00 da kelishadi. 15:30 da kelaman. Hozir soat menimcha 5 bo'lib qoldi. 5 demak 2 soat bo'ldi mana deyarli. Soat 7 gacha davom etadi. Shunaqa. Bu darslaring 4 soatdan davom etadi. Bitta darsingiz. Kamiga bunaqa gruppadan sizda bir nechtalab Uchariq markazida, Rishton markazida, So'x markazlarida bor. Bundan tashqari menejersiz va direktorsiz.
bundan tashqari otasiz, 3 ta farzandni otasiz. Buni hammasiga birdaniga ulgurish qiyin bo'lmaydimi? O'ziga yarasha mashaqqatlari bo'ladi, ancha qiyinchiliklari bo'ladi. Ma'lum bir holatlarda to'g'risi o'tgan yillari oila degan holatda otamiz, onamiz yoki bir yaqinlarimiz bizga umuman oilangga vaqt ajratmaysan, doim ish bilan bandsan degan holatlarda tanbehlarni ham eshitganmiz, to'g'ri. Lekin Alloh agar to'g'ri yo'lda bo'lsa inson kuniga, umriga baraka beradi-ku. Biz menimcha bizdan oldinga o'tgan allomalarni yoki ajdodlarimizni to'g'risi o'ndan bir ishini ham hali qila olganimiz yo'q. 50 yil, 60 yil umr ko'rgan bo'lsa ham yuzlab, minglab kitoblarni yozib qoldirib ulgurgan. Alloh kunga baraka bersa hech gap emas birinchi o'rinda. Lekin ma'lum bir miqdorda to'g'ri oilaga ham, boshqa do'stlarga ham vaqt ajratish kerak. Bitta narsa yilni yakuniga borgani haqiqatan charchoq bo'ladi bizda ham. Lekin sentyabr oyi yaqinlashgan sari yana qandaydir kuch paydo bo'ladi. Yo bo'sh vaqtlarni yo'q, lekin bo'sh natijalarini ko'rgandan keyin haligi 1 yillik charchoqlar chiqib ketgandan keyin yangi kelayotgan o'quvchilarni qabul qilib olish jarayonida qandaydir o'zi kuch keladi. Va shu kuch yil davomida bizni yanada ishlashga, yilni o'rtalarida agar charchab qoladigan bo'lsak yoki biror narsaga beparvolik qiladigan bo'lsak, falonchi jonni otasi Andijondan olib kelib tashlab ketgan, falonchini otasi Qo'qondan olib kelib tashlab ketgan, buni ertaga kelajagini 100% bizga ishonib topshirib ketgan. Bilasiz, o'zingiz ham men masalan oldin ham unchalik bilmasdim, ikkita farzandimni bog'cha pulini berayotganda shu narsaga rosa o'zimga har oy 500 ming, 600 ming bog'chasiga pul berayotganda bunday o'ylayman-da, pulni o'shalarga berayotganda qanday inson pul topib farzandlariga sarflashi qanday mashaqqatligini tushungandan keyin bularni ham ota-onasi shunaqa demak mashaqqat qilyapti degan narsa yanada takror keladida, o'sha narsa to'g'risi menga kuch beradi. Chunki bularni ertaga ota-onasi ustoz nima qildi, sizga ishonib ketdik, bu nima bo'lgan, nima ahvol deydigan bo'lsa, to'g'risi 100 ta o'quvchi bo'lsa 99 tasi o'qishga kirib bittasi kira olmay qolsa ham tatimaydi. Shu narsa ham bizga mas'uliyat yuklaydi, plus kuch beradi. Va o'zi jamoa bilan ishlaganimizdan keyin o'zingiz bilasiz, mana 5 talab, 6 talab yonimizda matematik o'zimizdan chiqqan shogirdlar bor. O'zimiz ham hali shogirdmiz ustozimizga. Ustoz masalan qachon xursand bo'ladi? Shogirdlari natijasini ko'rib, shogirdlarini intiluvchanligini ko'rganda qanchalik xursand bo'lsa, biz ham hali shogirdimiz, ustozimizni shu ishlarimiz bilan, shu energiyamiz bilan xursandligimiz keladi. O'shanga qanchalik bo'lsa hali yoshmiz, mehnat qilsak bo'ladigan davr. Hayotimda davom etgan eng chiroyli javoblar bo'ldi, eshitgan eng chiroyli javobim bo'ldi. Mana shu narsa demak, ustoz mana shu charchoqlarga yechim sifatida, mana shu hamma narsaga ulgurishga yechim sifatida mana shu shogirdlarning natijasini ko'rishar ekan. Demak, sizga shogirdlarning natijasi kuch beradi-ku. Albatta. Ustoz mana shu narsaga e'tibor berib o'tib, mana Andijondan kelgan, Qo'qondan kelgan yoki Marg'ilondan kelgan o'quvchilaringiz bor bu yerda. Bularga qatnab borib kelish qiyinchilik tug'dirmaydimi yoki bular uchun alohida bir yotoqxona joylar tashkillashganmi? Har 2 haftada bular qatnab uylarga borib kelishadi. Qolgan kunlari shu yerda yotoqxonalar tashkillangan. Dars jarayonlari, tungi navbatchilik ustozlar, birin-ketin navbat bilan shu matematik ustozlar, ingliz tili ustozlar kelishadi. Shu yerda bizga darslarni qilgizib, tungi navbatchilikda qolishadi. Har 2 haftada keyin bular borib ota-onalarini, yaqinlarini ko'rib kelishlari mumkin. Demak, yotoqxonada ham demak o'zini oziq-ovqatlari bilan oziq-ovqatlari bilan ta'minlangan. Albatta. Tungi smenalar ham mavjud ekan. Shunaqa o'quvchilar demak, bular faqat shu ertalab emas, kechqurun ham dars tayyorlashar ekan-da. Bo'sh vaqtlari deyarli qolmas ekanda. Yo'q, bo'sh vaqtlari yo'q, lekin bo'sh vaqt topishadi bular. Hamma narsaga ulgurishadi ekanda. Hamma narsaga ulgurishadi. Ozgina beparvolik qilsangiz, bo'sh vaqt ham topishadi. Maroqli suhbat. Endi siz bilan suhbat qilamiz, juda ham ko'p savollarimiz bor. Kelajakda bularga aytmoqchi bo'lgan nimangiz bor yoki bo'lmasa hozir bular nimalarga ko'proq e'tibor berishni xohlarsiz o'quvchilarga? Faqat bularga emas, umuman Al-Xorazmiy jamoasining barcha o'quvchilari uchun nima degan bo'larsiz bitta qilib? Hammasini bitta qilib aytadigan bo'lsam, yoshlikdan unumli foydalanish kerak. Va to'g'risi agar yana abituriyentlikka qaytadigan bo'lsam, juda ko'p
vaqtimni zoyi ketkazganimni hozir anglab yetyapman. Tillarni o'rganardim. Matematikaga qo'shib, ingliz tili bo'ladimi, rus tili bo'ladimi, xorijiy tillar qaysi biri kerak bo'lsa bitta emas, ikkitalab, uchtalab tillarni o'rgangan holatda yanada kelajakka ko'proq ilmli holatda kelsam, shundan yanada maza qilar edim. Shu narsa bizga armon. To'g'risi ingliz tilini ham ma'lum bir darajada o'rganganmiz, to'liq o'rganmaganmiz. Bularga men takror darsda ham aytaman, o'rganinglar. Bitta o'quvchi bitta fan bilan yoki ikkita fan bilan to'xtab qolmasligi kerak. Tillarni o'rganinglar deyman. Birinchi o'rinda hozir bularning qiladigan ishi ko'cha kuydan, bema'ni bularning vaqtini o'g'irlaydigan narsalardan, qolaversa sevgi muhabbatdan yiroqlashgan holatda butun mehrini, butun e'tiborini ilmga berishni va shu orqali kelajagini qurishini tarafdoriman. Chunki bu yoshlik g'animat, ana siz ham bilasiz, yoshlik bir deganda o'tib ketadigan davr. Shundan unumli foydalanib, ertaga kelajakda bular eng qimmat mashinalarni bilsa, mahalla kuyiga, o'zini yaqinlariga qachon kerak bo'lganda, kerak bo'lmagandan o'zidan bilib turib yordam qo'lini cho'za oladigan insonlar bo'lsa, biz mana shunga xursand bo'lamiz. Buni bajarish uchun albatta hozir bular yoshligini zoyi ketkazmasligini tarafdorimiz. Shunga amal qilishsa, bular bizdan-da kuchli bo'lib, bizdan-da yaxshi yashasa, biz shuni ko'rsak men xursand bo'laman. Albatta biz ham yoshmiz, hali to'xtab qolmaymiz. Ilmni qaysi jabhalari bo'lsa, hali ustozlarimizdan o'rganadigan joylarimiz ko'p. O'rganib kelib, bular bizdan talab qilsa, biz ham yana intilib, yanada bular bilan yosharib mehnat qilgan bo'ladi. Shuni tilaklarim shu. Hammaga rahmat. O'z o'quvchilar sizlarga ham, ustoz sizga maroqli suhbat uchun rahmat. Sog'lik, salomatlik, barcha ishlaringizda muvaffaqiyatlar tilaymiz. Aziz obunachilar, keyingi kutilmagan tashrif loyihamizda qaysi ustoz bilan birga olib borishimizni xohlardingiz? Albatta kommentariyalarda yozib qoldiring. Kutamiz. Salomat bo'ling.